Yani tezrak. Ha. Çö canavar, çö. Çö. Xoş, çöntəklərini boşatadigan vaxt geldi mi, Sir Lancelot? Eng zoruri tir qolib chiqdi. Ya'ni qirolmi? Hali qirol ichan topganimcha yo'q. Birinchi bo'lib men topsamchi. Ertaga kelaver. Lady Vertigona ham o'sha yerda bo'ladi. Sobiq xonimchangiz meni qarg'ashini istamayman. To'lqin kuchayapti. Ortga qaytamiz. Hali ham kechasi ertaga aytyapsizmi? Mordetga onan kerak. Ota mehrini o'zi unga kamlik qiladi. Артур ва Мерлин, Камелот рыцарлары. Кечмокта. Ланселот. Сиз хам эшитепсизби? Ана у томонда. Otlarga qarab tur. Farishtalardek ovozi bor ekan. Shoshma. Oh, ko'ngil xonim, o'zingizni ko'rsating. Milady, bu yer sizni joyingiz emas. Keling. Lancelot. Rahmat aytmang. Bu ovoz. Ketamiz. Buni unuting. Gettik. Artur Gvinevra'ya uylandı ve u esa Artur butun umur orzu qilgan qirolichaga aylandı. Keyin u bir necha yil shafqatsiz Rim legioniga qarshi mutassil qonli janglarni olib bordi. U Kamelotni qutqarish uchun eng jasur ritsarlarni urushga olib ketdi. Taxtga o'zining o'rniga o'g'li Modredni o'tkazdi. Hal qiluvchi jangdagi g'alabadan keyin
Dahshatli va mashaqqatli urushdan charchagan Artur o'z ritsarlari bilan Fransiya hududida xordiq chiqarardi. Ta'zirini bering, qani! Nimaga qodirligingni ko'rsat! Bopla uni! Qani! Ko'rsat qirolimizga! Bo'la qol! Ur uni, ur! Yaxshi! Sol! Yashavor! Qo'lingdan kelgani shuma! Qani, bopla! Yana! Qoyil, qoyil! Yana ur! Ha, mana shunday! Taslim bo'l! Yashavor! Qoyil! Endi qariya jangchi ham jangqog'ini bossin-a. Kim ekan qariya jangchi? Taklifim haqida o'ylab ko'rish vaqti keldi. Camelot, milord. Eha, Camelot. Bu menga emas. Sakson bosqini haqida mish-mishlar yuribdi. Yosh Mordred qo'shinni urushga boshlab bormasa kerak axir. Uning qo'l ostida bir to'da ritsar va qo'shin bor. Otasining kengashi va qirol donishmandligisiz qo'shin hech qanday kuchga ega emas. Excalibur siz esa hech qanday qirol yo'q. Sizni faqat qilich mashhur qilmagan. O'zligingizni yo'qotganingiz uchun qilich sizni tark etgan. Artur. Uyga qaytish vaqti keldi. Atrofga nazar sol do'stim. Biz hozir ham uydamiz. Bu sizlar uchun imkoniyat, muhtaram janoblar. Artur qilich sohibi Britaniya qiroli. Hech qanday qirol emas. U xuddi temirchiga o'xshab olishar ekan. U qirol bo'lsa, qani uni qo'shini? Biz uni qo'shinimiz. Nima? Xo'sh. Qani o'zing ko'rsat, bolalaringga g'ururlanishga imkoniyat. Meni bolalarim hali tug'ilmagan. Ammo uni qanday jang qilishiga qarab tug'ilmasliklari ham mumkin. Balki o'zingda muammo bordir. Nima deding? Xo'sh desak, sen. Sen bilan jang qila olmayman. Siz bilan jang qilish niyatim yo'q. Lekin yelkangizni har qaysi jangchidan oldin yerga tekkizaman. Oho! Uyga qaytishimni istaysizmi? Qirol bo'lish mazza-yu. Omadi bor yaramasdan. Gap omad emas, Tristram. Uni tarafini olishni bas qil. Muammosini o'zi hal qilib olsin. Нет. Милорд, неужели я не мила вам? Просто ляг со мной. Это все, о чем я прошу. И надень свою одежду. Камелот, Англия, Франциядан 100 миль узоқликда. Орқадан зарба бериш сизга мос келади деб ойламайман. Бас қиларсиз балки миледи. Мен билан бирор нарсани бўлиша олмаяпсизми? Nega menga bunchalik beshafqat bo'lmasangiz? Bu
Zodagonlar jam bo'lib sizni kutmoqda, Ser Mordred. Rahmat, Thomas. Hozir tushaman. Keling, bo'ladigan ishni qilaylik. Yosh qizchadek o'jarlik qilishni to'xtating endi. Sizga Amelia edingiz ham, yosh qiz ham emasman. Hech qayerga ketib qolmang. Ruhoniy Sedrik, duo qilaman. Kimnidir duo qilish kerak bo'lsa, o'sha men bo'laman. Duo qilaman. Xayrli kun, janoblar. O'rningizdan turmang. Juda chanqagan ko'rinasizlar. Maydan ko'proq keltiring. Bu yerga mayxo'rlik uchun kelmadik. Yoki his-tuyg'ularingizni tomoshasi uchun emas. Tushunishimcha bizda yumushingiz bor. Milord. Bu uzum shu yaqin atrofda yetishtiriladi. Lord Bedevar, maydan tatib ko'rasizmi? Balki maqsad ko'tarmiz, ser. Ichib ko'ring. Yaxshi may, shundaymi? Quyuqqina. Maqsadga o'ting, ser. Qirol Artur haliyam Fransiyada. Lord Artur. Taxtda kim o'tiribdi? Kamilotning taxti yo'q. Qirolimiz odatda davrada birga o'tiradi ritsarlari bilan. Qani o'sha ritsarlari? O'sha davrani o'zi qani? Uni ko'ryapsizmi? Melord. Aylana davra yo'q qilingan. Albatta men tomonimdan emas. Balki usta duradgorim tomonidan oldin urad etgandi. Keyin men uni boshini tanasidan judo qilish bilan qo'rqitdim. Artur bizni shunchaki tashlab ketdi. U g'urur shonimiz uchun kurashmoqda. Mana bu xizmatkor ayolning g'ururi unikidan ustun. U Kamelot uchun kurashmoqda. U o'zi uchun kurashmoqda. Ha. Boshimiz uzra xavf tahdid solmoqda janoblar. Chegaraning narigi tomonida sakslar qo'shini to'plamoqda. Qirolimiz, ya'ni sizning qirolingiz va mening otam shunchaki bizni tashlab ketdi. Bo'rilarga yem bo'lishimiz uchun bizni tashlab ketdi. Qochib ketishda qanday g'urur bo'ladi? Rimliklar bilan urush tugagan. Qirol Artur hademay qaytib keladi. Sakslar boshingizni uzib, darvozangizga osishidan oldinmi yoki keyinmi? U hech qachon bizni tashlab qo'ymaydi. Hech qachon tashlab qo'ymaydi. Vertigona, yana shamma qilyapsanmi? Shamma qilayotganim yo'q, Agraven. Tinglayapman, xolos. Sizlarga ham shuni maslahat beraman. Bir kuni bu joningizni saqlab qoladi.
Lord Mordred haq, xavfli zamonda qoldik. Aynan shu lordingiz sabab. Zamonamiz hozir notinch. Yo'q, to'xta. O, meniki. Dushmanimiz sakslar bilan tinchlik sulhi tuzdik. Qarshi olinglar, milordlar, yangi zamonamiz bu. Men bunda ishtirok etmayman. Jonimiz omon qolishi uchun Kamelot yo'q bo'lib ketishiga imkon beramizmi? Bunday kunlarni ko'rganda o'lib ketishni bajarishdan ko'ra aytish oson. Yo gapim noto'g'rimi? Artur sizga ishongandi. Uni ahmoq deb atash uchun yana bir sabab. Bu xoinlik. Yo'q. Bu sadoqat. Kim menga qo'shiladi? Kim menga qo'shiladi? Bo'ldi. Haqiqiy ayolni birinchi marta ko'rib turibsan. Meni o'ldirmoqchi bo'lgan ayolni birinchi ko'rishim. Do'sting uchun afsusdaman. Yo'q, hozir emas, Artur. Seni kim yubordi? Kim yuborganini ayt, aks holda so'yib tashlayman. Bunga kuchli shubham bor. Seni kim yubordi? Rostana buni bilmaysanmi? Yo'q. Bilib qo'y. Uni farishtalardek ovozi bor. U tirik deb ayt. Buni qanchalik iloji bo'lsa, tutqin uchun. Lord Mordred taxta gashtini surmoqda. Kemani topib zudlik bilan Angliyaga suzib ketasan, so'ngra Kamelotga xabarimni yetkazasan. Senga yugurdak xizmatkor emasman. Nima uchun bunday qilishim kerak? Tillaridan ayrilgan sheriklaring o'lib bo'lganida. Gapira olmasam xabaringni qanday yetkazaman? Mordredga yetkaz, uni qo'yib yuborsin. Aks holda tilini sug'urib olaman. Topshirig'ini bajarsang, qolgan umringni rohat farog'atda o'tkazasan. Bunga men kafolat beraman. Uni qo'yib yubor. Biz esa seni ortingdan yo'lga chiqamiz. O'z jigarim shunday qilib tursa. Mordred hali yosh bola. Qotil u. Kamelotni qo'lga olmoqchi. Suyukligim Gvinevra.
Agar unga barmog'ini tekkizgan bo'lsa ham, uni o'sha zahoti o'ldiraman. Mordred haddidan oshib ketyapti. Percival, kabutar bilan maktub yubor. Bedavr odamlarini to'plab tursin. Faqat eng sodiqlarini. Sizga eng sodiq odamlar shu yerda, qarshingizda turibdi. Bu kamlik qiladi. Maktub yubor. Bizni kutib tayyor turishsin. Qirg'oq bo'yiga qarab yo'l olamiz. Rahmat. Rahmat senga. Hamrohligim uchun haq olmayman. Guvinevraga ishonmasligimiz kerakmidi, Milord? Menga bunday murojaat qilma. Haqorat tomus so'zlarni ma'qul ko'rasiz? Yo'q. Men yaqin insonlarim halok bo'lmasligini istamayman. Bu yerda sizda aybingiz yo'q, Artur. Qirol o'zini bunday tutmasligi kerak. Endi men bilan qon orqali bog'landing. O'jarsan. Xuddi ering singari. U nimalarga qodirligini bilmaysan. U allaqachon yonib kulga aylangan qirolicha. Va hech narsa qila olmaydi. Bilishimcha Artur qachonlardir sizga befarq bo'lmagan ekan. Toki mendan yuz o'girmagunicha. Ogohlantirib qo'yay, menga do'stlarni keragi yo'q mening. Sizga do'stlik taklif qilayotganim yo'q. Lekin kuch-qudratimni taklif qilaman. Undan menga qanday naf? Endi olmani qanday yeyman? U g'arbga yo'l olmoqda. Otangiz qaytganida sizga maslakdosh kerak bo'ladi. U ahmoq emas. Dono bo'ling, Milord. Thank you.
Orningizdan turing. Nima qilganingiz bu? Esaman qaytib keldingiz mi? Tur dedim senga. Hali uyga qaytganimiz yo'q. Qaysi yo'l bilan qaytamiz? Eng xavfsiz yo'ldan. Jiddiy aytdingiz mi? Qolgan sadoqatimizni borishmi? Shunday deb qo'rqaman. Sizni ko'raman deb o'ylamagandim, Ser Lyukan. Odatda kurashlardan qochib yurardingiz. Shunday emasmi? Gunoya qilmang, Ser Tristram. Qolganlar qani? Otam o'ldi degan xabar keltirdingizmi? Otamni topib, huzurimga boshlab kelasiz. Ular Angliyaga qaytganmi, yo'qmi bilmayman. Vartigona. Unga yordamingiz kerak bo'ladi. Unga Arturni qayerdaligini ko'rsating. Yana bir marta menga pand bersang, butun oilangni qirib yuboraman va chirib ketish uchun qochga osaman. Meni tushundingmi? Sizga pand bermayman, milord. U bizni qayerga boshlayapti? Bilmayman. Kamelotkami? Hozircha unga o'xshamaydi. Balki to'xtab dam olarmiz, qornim tatalab ketdi. Kuch to'xtaganda tamaddi qilamiz. Sizni qayta ko'rganimdan mamnunman, milord. Qaytishingizni intizor kutayotgandik. Urush uzoq davom etdi. Yo'qligingizda Kamelot katta zarar ko'rdi, milord. Omadim bor ekan deb hisoblayvering. Buyuk g'alabani qo'lga kiritdingiz. Shunday deb siz o'ylaysiz. To'xtadik. Qush qayerga g'oyib bo'ldi? Zoti oliylari. Bunga ko'nikish osonmi? Ko'nikishga to'g'ri keladi. O'tmishning buyuk donishmandlari sirlarini faqat o'zlari bilishgan. Bu yozib qo'yilganmi? Tarix solnomalarida yozilgan. Demak, bu taqdir ekanda. Ko'rsatmalarga amal qiling, milord, va siz qirol bo'lasiz. Unga bir qaraylar. Men bormayman. Bundan battar joylarni ko'rganman. Ayollarni maftun qilish uchun aytiladigan cho'pchaklaringni yig'ishtirib bersiva. U yerda sehr jodu bor. Qaraylar, jodugar ayolning qadamini shu yerdan his qilib turman. Jon bo'ling. Artur. Yonimga kel. Yurishda davom etamiz. Nachora. Shu tomonga yuramiz. Bunga aminmisiz, milord? Yo'q, amin emasman. Lekin ketdik.
qanchalik uzoq kutdim. Yo'q. Kela qol. To'xtanglar. Otlardan boylang, shu yerda tunab qolamiz. Bedavir, olov yoq. Lekin Brenner, kechki ovqat uchun go'sht toping. Xo'p, bo'ladi, tayyor qilamiz. Dam oling. Qorin to'yg'azga shu majlis o'tkazamiz. Yana nima bo'ldi, milady? Sizda xavotirni sezyapman. Shuningdek, kuchli sog'inch o'tini. Yo, gapim noto'g'rimi? Yolg'on umidlar. Afsuski, bu injiqliklaringiz siz tilga olayotgan qurolingizni qutqarib qola olmaydi. Agar u jirkanch xoin bu yerga qaytadigan bo'lsa, u qo'limda jon beradi. Siz esa abadiy qirolingizning yoniga ravona bo'lasiz. Siz meni qirolichamsiz. Kanizagimsiz. Har oqshom o'tgan sari taxtim qarshisida tiz cho'kasiz. Asl qirolich esa Kamilotga hozirni o'zida borishimiz kerak edi. Nega bu yerda haligacha o'tiribmiz bilmayman. Qiroldan oldinroq shubhalanish kerak edi, Sir Tristram. Hech qanday shubham yo'q, Bedavir. Lekin biz vaqt yo'qotyapmiz. Zulmat bulutlari tepamizda quyuqlashmoqda. Sir Brenner, yerlaringiz Kamilotga hammanikidan ko'proq yaqin. Kutib nima qilamiz? Mordred sakslarni kutmoqda. Sakslarsiz ham taxtni qo'lga oladi-ku. Biz juda ozchilikni tashkil qilardik, Sir Tristram. Biz ularga kerak edik. Biz rimliklarga qarshi kurashganimizda sizlar qayerda edingiz? Urug'imizni himoya qilayotgan yerlaringizni qutqarib qoldinglar, ammo yuraklaringiz chirib ketdi. Yetarli, Tristram. Mordoretni xoinligi kutilmagan hol bo'ldi. Uni tarafiga o'tganlar, sotilgan yoki qo'rquvga tushganlar. Buni qayerdan bildingiz, Sir Lukan? Haddingdan oshma. Bas qilinglar dedim. Har kim o'z fikriga ega. Gapim yoqmadimi? Tristram. Bu qo'rqoqlar bizni birinchi imkoniyatda yo'q sotib yuborishadi. Bas qiling. Kuchingizni keraksiz janjalga sarflamang. Merlin. Kettik, Arthur. Bularni bari sehr jodu deb aytgandim.
sen yo'ldan adashding. Ichkilik senga yordam bermaydi. O halda meni yo'lim qani, Merlin? Bu savolga men javob bera olmayman. Men urushda qatnashdim. 10 minglab askarlarni o'limga yubordim. Nima uchun? Bilmayman. Nima uchun shunday qildim? Bilmayman. Vataning uchun bo'lmasa nima uchun? Men himoya qila olmagan vatanmi? Qovoqxonalarda ayshishrat qildim. Faqat ahmoqlar meni qirol deyishi mumkin. Sen odamlaring ahmoq emas, Artur. Ular erkin fuqarolar. Ular meniki emas. Ular nima haqda suhbatlashayotganlarini eshitib turaman. Qo'rquv, sen faqat qo'rquvni eshitasan. Qirolingni yo'qotib qo'yishdan qo'rqasan. Sodiq farzand tarbiyalagan qirol bo'la oladi. Zurriyoding bo'lishi mumkin, lekin u seni qismating emas. Qismatim Excalibur qilichi edi, hatto u ham meni tark etdi. U senga qaytadi, tayyor bo'lgan kuning albatta. Tayyor bo'lmasam-chi? Unda joningga tegmagunicha afsuslanib yuraverasan. Qirolimiz. Ser Tristram, kimga xizmat qilasan? Men sizga xizmat qilaman, milord. So'nggi nafasimgacha. Sen kimligingni unutding. Barchamiz kimligimizni unutib qo'ydik. Biz ko'hna zaminda tiz cho'kib turibmiz, muqaddas zaminda. Bu avvalom kuchi aylanasi, hammamiz uning ichida dunyoga kelganmiz. Sen bekorga meni qarshimda tiz cho'kayapsan. Barchangiz Kamelotga xizmat qilasizlar, janoblar. Bir-biringizga xizmat qilasiz. Barchamiz bir-birimizga xizmat qilamiz aslida. Turinglar. O'rningizdan turib, bir-biringizga qo'lingizni uzating va kimligimizni yodingizda tuting. Nimani himoya qilayotganimizni, nima uchun kurashayotganimizni unutmang. Tik turib, biz oddiy erkak emasligimizni ham yodda tuting. Biz ritsarlarmiz. Qirollik himoyasi uchun, fuqarolarimizni muhofaza qilish uchun, Kamelotni himoya qilish uchun saralangan ritsarlarmiz. Shunchaki oddiy erkaklar emasmiz. Shunchaki oddiy qarindoshlar emasmiz. Biz aylana davra ritsarlarimiz. Nima bo'ldi? Men nima qilishni bilmay qoldim. Nimani ko'rding? Kim bunday qildi? U ayol kishi edi. Milord, ishonchingizni oqlay olmadim. Ayb menda. Yana kimni ko'rding? Boshqa hech kimni, sir. Tristram, bada uni izlab toping va huzurimga tiriklayin keltiring. Mordred yurishini qildi. Endi navbat bizniki.
Onu hiç kayardan top olmadık, Milord. Her nersen o sebebi var. O birin ketim barçanı öldürdü. Ta ki men yalqız kalmagınımca. Kraliçemiz başka kütüptür almaydı. Milord. Vartigonaga ayt, şu haftanın o'zida uylanishni istayman. Mordred qirolichani qayrab, taxtni o'ziniki qilib olgan. Vaqt va zamon bizning izmimizda emas. Ikkimiz yayov yurib boramiz. Ikkimiz? Nega barchamiz birga emas? Ularning hayotini xavf ostiga qo'yolmayman. Kamyonotgacha piyoda iki kunlik yo'l. Bizni payqab qolmasliklari kerak. Milord, piyoda boramiz dedim, otlarsiz. Otlarsiz. Ehtiyot bo'linglar. Eng uzoq yo'ldan yuringlar. Hozir bo'linishga majburmiz. Ammo albatta qayta birlashamiz. Hammasi ko'ngildagidek ketsa, ikkinchi kuniyoq dengiz bo'yiga yetib boramiz. Ulkan g'am qayg'u qarshimizda. Urushning memasi shu yerda bilinadi. Biroq biz Kamelot uchun kurashni davom ettiramiz. Brenner uchun qasos olamiz. Brenner uchun o'ch olamiz. Otlarni qo'yib yubor. Sir Lancelot charchamadı mı? Kamelotda uxlayman. G'arbga qarab yurishing kerak. Norfolkga. Ehtimol u yerda Sir Kane toparsan. Topsang unga ayt, iloji boricha ko'proq odam to'plab qasrga yuborsin. Milord, bir umr yonma-yon turib jang qildik. Ayni dam sizni tashlab ketmayman. Men tashlab ketayotganing yo'q. Buyrug'imni bajaryapsan. Milord. Juda oliy janob insonsan, Lancelot. Men eng sodiq do'stim. Qirolimga hamisha sodiqman. Va boshqa choram ham yo'q. Uzoq vaqt chiday olmaydi. Sen boshlab kelgan yangi parvardigoring Britaniyada juda ham sovqatadi. Sizga biron yordamim kerakmi, milady? Yaqinda Lord Mordredning nikoh to'yi. Tabriklayman. Cherkov amallari o'tkazish kerakmi? U shuni istaydi. Dinni hurmat qilishiga shubham bor. U sakslarga yoqishni istayapti. Omadi chopgan Lady kim ekan? Qirolicha Gvinevra. Aytishganlaridek qalbga buyurib bo'lmaydi. Lekin uning eri bor-ku. Qirolimiz. Cherko uni eri deb bilmaydi. Qirolicha Gvinevra bunga rozi bo'lganiga ishonmayman. Qirol unga nima qilish kerakligini amr etadi. Bu xiyonat. Ruhoniy Sedrik, qalbing amriga quloq sol. U Mordredga turmushga chiqadi. Keyin esa uni qirol deb e'lon qilasan. Faqat telba odamgina Arturdan tojini tortib olishga urinishi mumkin. Eretik bunga qanday erishdi? Charchamadingizmi? Yo'lda yurishga odatlanganman, Ser Aleksandr. Nima, otlarni sog'indingmi? Yo'q, umuman so'ragandim. Jang qilishdan charchamadingizmi demoqchi edim. Axir bu bizning ishimiz-ku. U qanday o'tdi?
Shaharga kira olmagan bo'lsak-da aytishga arziydigan voqealar ko'p. Unda aytib bering. Men Artur bilan jang qildim, Saksoniyalik do'stlarimizdan farqli o'laroq. Sakslardan qo'rqish kerakmi? Sakslar xuddi hayvonlardek jang qilishadi, Aleksandr. İmkoniyat bersang, ular seni tiriklayin yeb yuborishadi. Bilib qo'y. Ammo modrat jallodlari undan-da qo'rqinchli. Tinchlaning, Sarliokan. Qo'rqyapsanmi? Biroz qo'rquv xalaqit bermaydi. Tashvishlanma, yigitcha. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ketdik. Bu baliqlarni azobdan xalos etaman. Menga qolsa umuman baliqlarsiz yaxshi bo'ladi. Barcha baliqlarni yo'q qila olmaysan, Mordred. Bolaligimda meni bu yerga olib kelarding. Eslaysanmi? Juda qiziq-a? Kamelot qirolichasi o'zining bo'lg'usi qirolini yaxshi ko'rmasa. Sen menga turmushga chiqasan. Aks holda seni o'ldiraman. Ammo bundan oldin sen hali menga kerak bo'lasan. Bir paytlar qirol bo'lganmiding? Mordred sen haqingda adashgan ekan. U seni xoin deb biladi. Aslida esa sen oddiy qotil ekansan. Qayerlarda yurganding? Toki otam Kamelotni himoya qilayotganida. Otangga ming marta rahmat aytganman. Butun Kamelot nomidan. Minglab odamlar halok bo'ldi. Sen esa dengiz orti yurtlarda bosqinchilik urushlari bilan band eding. Shu ahvolda ham o'zingni bizga qirolman deb o'ylaysanmi? Sen hech narsani bilmaysan. Men o'z vatanimni va qalbimni zabt etgan qirolichani himoya qilish uchun urushga ketgandim. Men esa otam uchun kurashaman. Qo'llarimni yechib yubor. Azob uqubatlaringa chek qo'yaman. Sen tufayli faqat men azob chekkanim yo'q. Bu meni tanlovim edi. Seni o'ldirish. Ahdlashuvda bergan va'damni ustidan chiqishim kerak. Qirolichaga azob berayotgan og'riq barchaga bir xil ta'sir qilarmikan? Bilishni istaysanmi? Shundoq ham bilaman. Meni o'ldirgan har bir ritsar baqirib jon bergan. Sendan farqli o'laroq Mordred meni dorga osmaydi. Qo'rquving men uchun haqorat. Ayol kishini o'ldirib qo'yishdan qo'rqaman. Lady, men kim bilandir adashtirding. Meni majburlama. Endi hammasi tamom. Sen Ginevrani o'ldirasan. Ey Xudoyim, meni o'zing kechir. Thank you.
uyalmaysam. Мне принадлежит весь замок. И ваше тело, моя королева. Уже не такой смелый. Мое тело принадлежит тебе не больше, чем трон. Скажи мне, где мальчишка, столь невысокого мнения о себе, находит наглость посягать на честь, которая так его пугает? Красть трон у человека, вселяющего страх в его сердце. Дитя, твой отец уже близко, и очень скоро ты, стоя на коленях, будешь молить о пощаде. И тогда задумайся, почему такой жалкий крысеныш решил взвалить на себя так много? И так мало оставить для Камелота, который он предал. Menga aytchi. Uni barcha do'stlari shunday zaifmi? Kim haqida gapiryapsan? Hech kim haqida, mening qirolicha. Sen haqiqiy emassan. Asliyatdan qo'rqmang, milord. Yonimga keling. Juda ham sovqotgan ko'rinasiz. Ser Lancelot, sizga zarar yetkazmayman. Камелотке. Janoblar, mana unga yetib keldik. Arturni ko'rmayapman. Lancelotni ham. Ulardan ilgarilab ketibmiz.
Seni bunchalik oson qo'lga olamiz deb o'ylamagandim. Xo'sh, u senga yoqdimi? Aniqroq aytadigan bo'lsak, uning sehru jodosi yoqdimi? Kamelot seni juda kuchli deb bilardi, Ser Lanselot. Ammo ikkimiz ham seni qalbingni nima boshqarishini bildik. Nikoh to'yimda eng muhim sovg'ani qo'lga kiritishim qoldi. Aytchi, u yoqlarda otam qanday yuribdi? U seni eski ham olmaydi. Buni bilmaydi deb o'ylarmiding? Butun umr bu haqida bilmasmidim? Gvinevra endi meniki. Bularni barini sen qurdingmi? Hayratdaman, Artur. Artur! Ota! Artur! Ota! Ota! Merlin! Merlin! Bu rastan sen mi? Yolg'iz o'zim yo'lni davom ettira olmayman. Qirolicham va vatanimga nomunosib ish qildim. Men yosh qizni o'ldirib qo'ydim. U jangchi qiz edi. Sen qilinish kerak bo'lgan ishni bajarding. Menga qara, hech qanday qirol emasman. Senga aytgandim, lekin gapimga kirdingmi? Qirol xoinlik uchun qayg'uga botmaydi. Boshqalar dam olib turish uchun jang qilmaydi. Qutqarish uchun qo'rquv uning kaliti bo'lmaydi. Xalqni himoya qilish uchun u barchasiga bardosh beradi. Ammo uning asl maqsadi kimda kuch bo'lmasa unga kuch berish. Kim nimani orzu qilgan bo'lsa, o'sha orzularni amalga oshirishda yordam beradi va qachonlardir ular maqsadlariga erishadilar. Seni yordamingda. Qirol Artur yordamida. Seni nima qiynayotganini, tushlaringda nima tinchlik bermayotganini yaxshi bilaman, Artur. O endi yo'q. Merlin. U boshqa mavjud emas. Sen bunga ishonsang bas. Bu kalamushlar bilan ermak menga yoqdi. Endi ular qafasda, xo'rlangan. Qiziq, nikoh to'yimiz haqidagi xabar otamni tezroq yurishga majbur qilarmikan? U yaramas o'g'lini o'ldirish uchun shoshiladi. Libosni kiyib ko'rsang degandim. Uni kalamushlarga beraman. Aql bilan ish yurit. Aks holda uni qiymalab tashlayman. Nikoh marosimini cho'zib o'tirishni istamadim. Yordamchilaring hademay kelishadi. Yuvinib damingni ol. Kechasi uxlashga vaqting bo'lmaydi.
Артур. Мен келдім. Merlin! Merlin! راست دیکن ما خمیلیتی اونو یه راست قمو خانسته سقلیت کنه کن دیز را حرکت قشنگیز گرک دیز آراده ساخچیلر گلشده هیچ کم که آچما بران کم سورب گلسه مینه یوونی اپده دی میلیتی بوجود خفلی قرالی چلیکم نو اونو دیم Milady. Kim? Milord. Yok lan Silot. Menga qo'llaringizni nozikligi yetishmayotgandi. Bilaman. His tuyg'ulari, samimiyligini bilaman. Ammo Arturchi. Saksilar juda yaqin kelib qolgan. Nikoh to'yim ham. Xabarim bor. Uni rad et, Gvinevra. Bu faqat menga bog'liq emas. Endi men borishim kerak. Men biror yo'lini topaman. Sen faqat ishon. Bunga bari befoyda. Qo'lida qilich ushlay olmaydi-yu, sakslarga qarshi qanday jang qilamiz? Ular bizni tiriklay yutib yuborishadi. Onalaringiz yomg'irli kunda ko'chada o'ynamanglar deb aytmaganmidi? Qon to'kishga tayyormisiz, janoblar?
Milord, sakslar yo'lga tushibdi. Unda may zaxirasini ko'paytirib, nikoh marosimiga tayyorgarlik ko'ramiz. Bo'lajak rafiqangiz-chi? Aytishlaricha qirol ikkinchi marta ham uylansa bo'larkan. U holda nikoh marosimidan keyin uni menga keragi bo'lmaydi. Undan xalos bo'lishimda menga yordam berasiz. Yana bir arzimagan xizmat, Milord. Men uchun eng maqbul xizmatni amalga oshirgan bo'larding. Mening qirolicham bo'lasan. Toki u azob o'tida yonsin. Vartigona, tan olib aytaman, bunchalik past ketishingni kutmagandim. Yo'q, vijdonimda bundan-da og'ir gunohlarim bor. Eringdan so'ra. U bir o'limdan mo'jiza tufayli omon qolganingni aytganda. Afsuski, sen haqingda buni ayta olmaymiz. Kelajakda bizni nima kutayotganini sen bilmaysan. Meni Mordredni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Seningcha menga uni muhabbati kerakmi? U ham otasiga o'xshagan zaif odam. Sakslar uni tiriklayni yeb yuborishadi. Va nihoyat, men qirolicha bo'laman. Butun Britaniyani havasini keltirib Kamelotni o'zim boshqaraman. Baribir seni hech kim yaxshi ko'rmaydi. Tezroq bo'l. Kuyoving kutmoqda. Milord, hali ham kech emas. Nima, sizni badarg'a qilayman? Oxirgacha borishga majbur emassiz. Bizning shahzodamizsiz. Bir kun kelib, albatta. Kamelot sizga qonuniy meros bo'lib o'tadi. Meni to'g'rilab qo'ying. Taklifimni qabul qildingizmi? Sizga faqat maslahat berishim mumkin, Milord. Sizning muammoingiz mana shunda. Hammadan o'zingizni dono deb bilasiz. O'zingizni bilimdon deb o'ylaysiz. Lekin bunday emas. Siz ham men kabisiz. Shunday ekan, pullarni oling. Maslahatlaringiz esa o'zingizga siylov. Xo'sh, nikoh marosimiga tayyor. Unda mehmonlarni kutirib qo'ymaylik. Taomlarni keltiring. Ta'zim qiling, janoblar. Qishloqlardan o'tdim. Barcha shohona to'y haqida gapirmoqda. Asosiy bazmxonaga kirishimiz kerak. Hammasi o'sha yerda hal bo'ladi. Yarim chaqirim narida g'or mavjud. U bizni yerosti yo'liga olib boradi. U orqali Kamelotni qoq markazidan chiqamiz. Hech kimni asir olmaymiz. Hech kimga shafqat yo'q. Mordredni himoya qilmoqchi bo'lgan borki, o'z qoniga belanadi. Bizni taslim qilishsa-chi? Bu haqda gap bo'lishi mumkin emas. Kamelotni tashkil etgan xalqni sakslar temir qo'llari bilan boshqarishga yo'l qo'ymaymiz. Janoblar, shu paytgacha o'zim xohlagan qiroldek bo'la olmagandim. Qonunga binoan qirol edim, lekin boshqaruv oson ish emas. Eng mohir jangchilar haqida esa orzu qila olmasdim.
Bu men uchun yuksak sharaf. Zamonamiz o'zgarmoqda. Kimdir bizga o'zgarishlar olib keladi. Kimdir ularni qabul qiladi. Lekin biz yangi zamonda yashashga majburmiz. Biz ham ularni qabul qilishimiz kerak. Bugun sizlardan iltimos qilaman, da'vat etaman. O'zgarishlarni yaxshilik sifatida qabul qilinglar. Qirolichaga olqishlaringiz. Yetib borganimizdan keyin har kim o'z o'rnini egallasin. Mordretni menga qo'yib bering. Ehtiyot bo'ling. Tiz cho'king, milord. Bir kun kelib hammasini tushunib yetasiz, milady. Bir kun sen albatta yana tiz cho'kasan. Af etish uchun yolvarasan. Artur! Kim bu? Lancelot! Yoldan kaç! Bugün barchamiz yaratgan guvohligida bu yerga to'planganmiz. Biz bilan birgasan yoki bizga qarshisan. Xoyin! Xoyin! Milord. Ritsarlar, Gvinevra, ularning hayoti xavf ostida emasmi? Tezroq harakat qilsak ko'ramiz. Ketdik. Bugun o'ziga xos kun. Bugun biz nafaqat yangi tuziladigan birlashuvga guvoh bo'lamiz, balki toj kiydirish marosimini ham o'tkazamiz. Qani boshladik bo'lmasa. Kamelot xalqi shu mahalla. Qanday xoyinlik. Yo'q. Bu Mordretni odamlari. Lord Mordret Carleon. Qarshingizda turgan ayolni xotinlikka qabul qilasizmi? Ha. Qani bo'l. Gvinevra Leo de Grans qizi Lord Mordretga turmushga chiqishga rozimisiz? Milady. Tezroq javob ber.
Cherkovga xoinlik qildingiz ruhoniyota. Ular uchrashmasligi kerak. Uni qalbida senga joy yo'q. Uni qiroli sen emassan. Balki Lancelot. Gvenevra! Qutqarasan deb o'ylagandim. Bu yerdan ketmasak bo'lmaydi. Arturchi. Bu yerdan ketishimiz kerak. Ketdik. Веневра!
Milord. Ahmak kız. Men o'limimni istaganmiding? Tojni mendan olib qo'ymoqchimiding? Qani ko'ramiz sendan qanday qirol chiqarkan. Tojimni ol. Nima? Ol, ol. Tojni taxt hammasini ol. Meni kechiring, ota. Sizga xoinlik qildim. Hech qachon menga ota deb murojaat qilma. Senga qirol bo'laman, tushundingmi? Qirolingman. Kamelotdan ketdi. Do'stlaringga bu yerga kelsa nima kutib turganini aytib qo'y. Yana bir bor ko'zimga ko'rinsang, ayab o'tirmayman. Yaşasın kral! Yaşasın kral Arthur! Camelot'ke şan şerefler! Yaşasın kral! Yaşasın kral Arthur! Yaşasın kral Arthur! Canaplar! Turingler! Halak bo'lgan dostlarımız! Ularni hurmat bajo keltirib dafn etaylik. Qolganlarni esa dorga olsang, Camelot devorlariga olsang, xoinlar jasadini qarg'alar cho'qsin. Saksar ham buni ko'rib qo'ysin. Shuncha qon to'kkanimiz yetarli. Yoningizda birga bo'lish men uchun yuksak sharaf. Sizlar g'urur va shaningiz uchun mardonavor jang qildinglar. Men sizlarni qirolingizman. Camelot qirolligi emas. Shon sharaflar! Şan şeraflar! Şan şeraflar! Yaşasın kral Arthur! Yaşasın kral Arthur! Kral Arthur. Yaşasın kral Şan Arthur! Şan şeraflar! Şan şeraflar! Yaşasın kral! Yaşasın kral, yaşasın kral Arthur. Arthur! Yaşasın kral Arthur! Режиссер Джилс Алдерсон.